Omon bo'lsin, nasib qilsa, yo'ling ochiq bo'lsin. Rahmat, Yaxshi yo'lga borgin. Boringga shukur. Inshaalloh, endi 6-iyunmi, o'yinmi? Uy Ko'rishamiz yo'l. nasib bo'lsa. Uy yo'l. Do'stlar, Xudo xohlasa. Nasib, Saturn ham ketyapti Qozog'istonga. Men esa shu bilan Moskvaga yana qaytaman. Har doimgidek, do'stlar, поддержка ni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Nasib bo'lsa, yana 6-iyulda boramiz Moskvada. Xudo xohlasa, Joning omon bo'lsin. Bitta sen yonimda turasan. Boshqasi kerak emas. Nasib bo'lsa, do'stlar. Peterda man oz vaqt bo'lsa-da maza qilib, xursand bo'lib, o'ynab, kulib, maza qilib kunlarimni o'tkazdik, do'stlar. Endi yana yolg'iz yuramiz, so'lpayib, xafa bo'lib. Bu yoqda bittamiz somsa, tandir go'shti maqtab berib, bu yoqda bittamiz. Oy, Bo'lamiz. Yana boshlandi. Faqat yig'i-sig'i qilmanglar mani. Bo'l, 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 turing. Yig'lama.